Assalomu alaykum chorva hayvonlari kanali obunachilari, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli akalar. Bugungi videorolikimiz Andijon viloyati Marhamat tumanidan bo'lyapti. Kuzatishda davom etinglar. Ekranga like bosib, obuna bo'lib turish esinglardan chiqmasin, akalar. Xudo xolasa sizlarga zo'r video qilib beramiz degan umiddamiz. Manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumani Dehqonobod qishlog'idan, akalar. To'rtta sigirimiz bor sizlarga sotiladigan. Har bittasini ma'lumotlarni aytib, ko'rsatib beramiz sizlarga. Telefon nomerlarida 91 499 0844, ekranga ham yozib qo'yamiz, akalar. Xo'p, narxlarni aytamiz, xudo xolasa. Bir boshidan, Shohruh aka, qaysi biridan boshlayveramiz? Sog'inimizdan. Sog'inimizdan boshlaymiz, Shohruh aka. Birinchisi. Birinchi molimiz. Xo'p, ketdik, narxini aytaveramiz, videoni ham qilaveramiz, xudo xolasa. Akalar, ikkinchi bolasini tuqqan, yakka o'ziga suti bor degan hoji onalarimiz, hoji tog'alarimizga beramiz. 10 litr suti bor. Bir chini qaymog'i bor, akalar, 10 ta suti bor. Ikkinchi bolasini tuqqan. Ha, bo'ylari 125 plyusidagilar. Доставка si butun O'zbekiston Respublikasi bo'ylab бесплатный. Orqalarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Jonivorni idishlari ham, xudo xolasa, bo'ladigan narxlari ham, xudo xolasa, qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz. 10 litr suti bor. Yakka o'ziga endi narxini, xudo xolasa, aytamiz. Bo'ylari 125, yeb ichishi, sog'ligi, yuvoshligiga bir oy kafolatlari bor. Manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumanidan. Telefon nomerlari ekranga qo'yib qo'yamiz. Xo'p, bu 10 ta suti bor, narxini nechi pul deymiz, Shohruh aka? Obunachilar uchun 22,5 million kam bor. Ha, 22 million 500 ming so'm kami bor. Доставка si O'zbekiston bo'ylab бесплатный. 10 litr suti bor. Bo'ylari 125. Molni hamma yo'g'i, xudo xolasa, kelgan chiroyliqini. Bu molimiz to'sib qoldi. 22 million 500 ming so'm kami, доставка si bor. 10 litr suti bor. Molni bo'ylari 125 plyusida albatta. Yuvoshligi ham, xudo xolasa, zo'r. Bu tomonidan ham ushlab, bu tomonidan ham o'ng chap tanlamaydigan sigirlar, xudo xolasa. 22 million 500 ming kami, kavush qaytarib, жвачка lari og'zida turibdi. Ikkinchi molga o'taveramiz, Shohruh aka. Xunajin. Xunajin birinchi tug'ma, ikkinchi molimiz. Jonivorni ko'rib ko'rasizlar, birinchi tug'ma. Birinchi tug'ma, xudo xolasa. Orqa chandirlari ham, xudo xolasa, to'lib qolibdi. Kecha jonivor. Ana orqa chandirlari ham. Bu necha oylik, Shohruh aka? Bu 7 oylikka olishaversin. Ha, 7 oylik bo'g'oz. Birinchi tug'ma. Hali jonivor o'ta ham yosh. Kurash chiqmagan. Kurashchilar chiqmagan 7 oylik bo'g'oz. Telefon nomerlar 91 499 0844 da. Xo'p, bunisini narxini ham, xudo xolasa, zo'r qilib aytamiz obunachilarga. Yeb ichishi hammasi kovush qaytarib turishlari zo'r. 7 oylik bo'g'ozimiz. Orqa pashkalarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ylari 125 buni ham. Yana bo'ylari buni ham 125. Adash yaxshi oğlum, 120, 21. Ha, 120 plyusida. Ha, 120 plyusida ekan, akalar, bu xunajinimiz. Mana keyingisi 120. Ha, buni bo'ylari 120 plyusida ekan, akalar. Narxini, xudo xolasa, arzon qilib aytamiz. Birinchi tug'ma, hali yosh. Ko'chat mol, gibrid. Narxini ayting, Shohruh aka. 21 million so'm kami bor. 21 million so'm kami bor. Birinchi tug'ma 7 oylik bo'g'ozimizga gibrid variantga kelganmiz. Shved, xudo xolasa. Доставка si bor. Obunachilar telefon qilaveradi. 7 oylik bo'g'oz, O'zbekiston Respublikasi bo'ylab доставка lari бесплатный, akalar. Xo'p, bunisiga o'tamiz, Shohruh aka. Uchinchi molimiz. Uchinchi molimiz qora порода ishqibozlariga chiroyliqqina qorasiga kelib, xudo xolasa. Aytaylik endi buni ma'lumotlarini. Yerillarini ham, donalarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Xudo xolasa, yuvoshligi hamma molda o'ta ham yuvosh jonivor. Mana jonivorning yelillari ham to'rt joyda, xudo xolasa. Shohruh aka, narxini aytsak, xudo xolasa, molni. Bunimizni bo'yi 125 plyusida, Otabek. Bo'ylari 125 plyusida, Shohruh aka. Mol, xudo xolasa, chiroyli. Uchinchisini tuqqan, to'rtinchisiga bo'g'oz, 8 oylik. Uchinchisini top. Uchinchisiga bo'g'oz. To'rtinchisiga. Ya, uchta tuqqan, to'rtinchisiga bo'g'oz. Qora порода ga. Xo'p, narxini endi aytamiz, xudo xolasa. Necha oylik bo'g'oz dedik buni? 8 oylik bo'g'oz. 8 oylik bo'g'oz, xudo xolasa. 8 oylik bo'g'oz, narxi, xudo xolasa, arzon qilib aytamiz. Orqa pachkalarni ham ko'rib qo'yamiz, xudo xolasa, akalar. Bo'ylari necha, Shohruh aka? 125 plyus buniki. Qora molimizni 125 ga olishaveradi. 127, 125 ga olishaveradi. Yuvoshligi, yeb ichishi, xudo xolasa, turuvlari ham zo'r mol. Orqalarini ham ko'rsatib qo'ying. Mol qo'ygan odam bir oyga qolmay tug'adi. Mana. Aha, idishlarni ham ko'rsatib qo'ydik, xudo xolasa. 8 oylik bo'g'ozimizni narxini aytaylik, Shohruh aka, endi. 21 million kami bor. Otabek, bunimiz. Obunachilar uchun 21 million so'm kami, доставка si va O'zbekiston bo'ylab бесплатный. Tug'dirib sigir qilib olsa, xudo xolasa, 10 ta 8 ta sut beraveradi. Bemalol. Bir oyda tug'ib beradi xudo xolasa. 21 million so'm kami bor. Bolasi novvos bo'lib yerga tushib qolsa 32 millionga tekizmaydi. Albatta, Bunisi xudo ham xolasa. Aytib qo'yinglar. Xo'p, bunisiga keldik endi. To'rtinchi molimiz Toshkent parodi ishqibozlariga. Shohruh aka, Toshkent olani endi narxlarini aytamiz xudo xolasa. Chiroyli qilib orqalarini ham bitta ko'rib qo'yaylik. 22. Aha. Shu jonivor. Orqalarini bitta ko'rsatib. Buni 20 plusiga olaveradi xudo xolasa. Orqa pachkalarni ko'rsatib qo'yaylik xudo xolasa. Qorong'ida videomiz kech qolib ketib qoldi akalar. Endi narxini aytaylik Shohruh aka buni. Bu ikkinchi tug'ma Otabek. Ikkinchi tug'ma. Toshkent olachasi o'zimizni chorvada birinchi bolasini olganmiz. 8 ta bergan, 10 ta 8 ta bergan. 8 ta olishaveradi. Oshig'i dehqonga. Xo'p, Chiroqlikligi o'ta go'zal. Mol kichkina emas, hali arvoh mollar emas. Etini ko'rib turibdi. Necha oylik bo'g'oz Shohruh aka bu? Bunimiz 6 oylik. 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz. Bo'ylari 120. Narxi xudo xolasa arzon qilib aytamiz. 21 million so'm kami, dastavkasi O'zbekiston bo'ylab besplatni. 21 million so'm kami bor akalar. Toshkent olamiz 6 oylik bo'g'oz. Xudo xolasa yuvoshligi, yeb ichishiga bir oy kafolatlari bor. Akalar, narxlarni aytib o'tib ketdik. 6 oylik bo'g'oz 21 million kami bor, bo'ylari 120 plyusida Toshkent ola. Borib ko'rsatib qo'ying, shu molingiz yelinlarini mo'l tomonidan. Ha, donalarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Oq yelin, oq tutak. Albatta xudo xolasa choraga spishka yo'q turamiz. Shunga qo'yavering, emchak. Bo'ldi, ko'rsatib qo'yapmiz. Albatta 21 million kami bor Toshkent olamiz. Xo'p, bunisi 8 oyligimiz ham 21 million so'm kami bor, qora parodaga ham. Ha, bunisiga yetib keldik. 21,5 kami bor dedik. 21 million. Ha, bu ham 21 million kami bor dedik. 7 oylik bo'g'oz, birinchi tug'ma. Bunisini necha pul dedik? 22 million 500 ming kami bor, 10 ta suti bor. Dastavkasi hammasini O'zbekiston Respublikasi bo'ylab besplatniy Shohruh aka. Telefon nomerlar ekranda yozib qo'yamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib, obunani bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. 91 kodi bilan 499 0844 ga aloqaga chiqaverasizlar.